Bir xonali kvartira sotuvga chiqyapti. Assalomu alaykum, qadrbaland qadrdonlarim, sog' salomatmisizlar? Bugungi manzilimiz Marg'ilon shahar kombinatda, do'stlar, chiroyli, fayzli 4 qavatli domda 3-qavatdan bir xona 31 kvadrat metrdan iborat bo'lgan ushbu fayzli xonadonimiz zudlik bilan sotuvga chiqyapti. Agar sizga Marg'ilon shahar kombinat hududidan shunaqangi bir xona remontlari ideal holatdagi kvartira zarur bo'lsa, hoziroq pastdagi raqamlarga bog'lanib, ushbu uy haqida ma'lumotini olib, joyiga borib ko'rib, bemalol joy egasi bilan savdolashib, ushbu xonadonda xarid qilishingiz mumkin. Kadastr hujjatlari notariusga tayyor, gaz, suv, свет dan muammo yo'q, do'stlar. Uyga maktablar, bog'chalar, magazin, apteka, poliklinika, bekatlar, ovqatlanish zonalari, masjid yaqin, 5 mahal azon ovozi bu hududga ham eshitilib turadi. Uyimizning narxi 16 900 baho so'ralyapti. Irimiga ozmoz o'tib beradigan joy bor. Yoqsa, do'stlar, bemalol pastdagi raqamlarga bog'lanib, ushbu xonadonda xarid qilishlaringiz mumkin. Videoga like tugmasini bosib, hali ham kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib, shunaqangi bir xona qidirayotgan do'stlarga, tanishlarga ushbu videoni shundoqqina ulashib qo'yish esdan chiqmasin. Bizni YouTube'da, Instagram, Telegram, Facebookda kuzatib borishlaringiz mumkin. Shunchaki lotin harflarida, do'stlar, Asl uy-joy savdo yozsalaring shundoqqina kelib chiqadi. Bemalol kanalga obuna bo'lib, o'zlaringiz xohlagandek xonadonlarda bemalol bizni kanal orqali xarid qilishlaring mumkin. Keyingi yangi videolargacha xayr, o'zlaringni ehtiyot qilinglar. Fikrlaringni izohlarda kutib qolaman, do'stlar. Sog' salomat bo'lasizlar.